rham bismillahi rohmanir rohiym xulofa roshdinlar siyratidan itmamal vafo kitobini sharhida davom etyapmiz bugun o'n birinchi iyun ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda boshlagan mavzuyimiz qodisiya jangi haqida edi umar roziyallohu anhu Sa'd ibn sadibnvaqos roziyallohu ni iroqqa qodisiya mintaqasiga jo'natganliklari va shunda qilgan nasihatlari haqida mavzuga yetib kelgandik umar roziyallohu anhu saad roziyallohu anhuga va u kishini ortidan keyin yana to'rt ming askar to'dalab u kishiga jo'natgan yordamlarida nasihat qilib aytdilarki bismillahir rohmanir rohiym bu narsaga ko'p urg'u berdik yana urg'u beramiz birovga odam bir maktub yozsa o'zini ko'rsatmaslik kerak yani o'zini ko'rsatmaslik kerak degani yozib olib haligi bir yarim varaq qilib allohga hamd sano aytadi boshida keyin bir yarim varaq qilib qarasangiz salovatlar aytadi o'zicha oyatlar keltirib hadislar keltirib mavzuga dahli bor gapni gapirish kerak o'zini odam unaqa qilib bilimdon qilib ko'rsatmasdan gapirsa sahobalar ham biladi qanaqa qilib gapirishlikni mana qarang bismillahi rohmani rohim ammaba bo'ldi nima kerak boshqa dabdabalar bu quruq odam o'zini o'zi bir ko'z ko'z qilishdek narsa bu va yana siz o'sha oldizda turgan odamni bezorini chiqarasiz ha oyatdan bezor chiqamiz deydi oyatdan bezor chiqmaydi mavridmas bo'lgan gapdan bezor chiqadi odam nima kerak emas narsani gapirib ya'ni masalan mo'minlarga ollohni haligi rahmati bo'lsin mujohidlarga ollohni salomi bo'lsin bir nimalar deb ana shunaqa bandparvoz gaplar nima kerag u bor narsani gapirish kerak odam ya'ni mavrudi urush vaqtida kimga yoqadi bunaqangi dabdapa gaplar qiziq joyi hozir xutbalar ham shunaqa bo'lib ketgan mujohid xutba qilsa mujohidcha xutba qilish kerak ekan mulla xutba qilsa mullacha xutba qilish kerak ekan nima degani bu masalan mujohid xutba qilsa mujohidcha xutba qilish kerak degani boshlaydi xutbani allohga ham bo'lsin kofirlarga ollohni la'nati bo'lsin unday bo'lsin bunday bo'lsin deb boshlaydi ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xutbalari bir xil bo'lgan mujohid mujohidcha xutba mulla mullacha xutba unaqa narsa emas bu narsani odamlarni da'vatdan bezitadi qo'rqa dabdaba bitta ikkita odamni qulog'iga yoqqani bilan o'zini ko'rsatib odam bir shoirdek qilib lekin aksar odamni bezorini chiqaradi xullas mana bismillahir rohmani rohiym ammabad men senga va sen bilan bo'lgan kishilarga askarlarga allohga taqvo qilishni buyuraman har qanday holatda ham ya'ni taqvo qilish haligi faqat hamma narsa odamda imkoniyatlar bo'lib turganda emas hozir bizda odamlar bor masalan kufr yurtlarida yurgan odamlar yoki shunaqa buzuq jamiyatda o'zimizni jamiyatlarda yashab yurgan odamlar undan taqvo haqida gapirsangiz ha meni holatimni tushunmaysizda sizga osonda sizlar deydi mana biz musulmonlar bilan yashab yuribsilar boshqa edi xuddiki odam taqvo qilishlik uchun shu bir joyga chiqib olish kerak hijrat qilsam keyin taqvo qilaman jihot maydoniga borsam keyin taqvo qilaman ana shunaqa ungacha yuraveradi o'shalarn bittasi bo'lib o'sha qaysi jamiyatda yashayotgan bo'lsa hal taqvo hamma holatda qilinadi siz o'sha şey, mavjud tuzumimizda taqvo qila olsangiz alloh sizga undan afzalroq mavjud tuzumni beradi kim hijrat qilib taqvo qilib yashaylayotgan bo'lsa ko'ring ana shunaqa qilgan ya'ni yashab turgan joyida qo'ldan kelgancha taqvosini qilgan shuning uchun alloh unga undan afzalroq joyni bergan bir joyga borsam taqvo qilaman deb odam o'zini o'zi aldab yashamaydi ana shuni aytyaptilar mana iroqdasanmi madinadasanmi qayda bo'lsang ham urushdasanmi tinchlikdasanmi hammang allohga taqvo qil hal a hamma holatda allohga taqvo qil urush deb bu narsalar mubohga aylanib ketavermaydi masalan endi hozir biz qiynalib turibmiz urushku axir deb bu ham bir katta illat hozir qiynalayotgan bo'lsa unga endi mumkin ekan hamma narsa masalan hozir shunaqa vaziyatlarni eshityapmiz qamoqda turib uylanishyapti ayollar erkaklar yirke ikkalasi ham qamoqda ekan nikoh qilishyapti şey ekan <laughs> ey bu nima foydasi bor bunaqangi nikohni bu uni ortidan nikohni ortidan bir maqsad bo'lishi kerak ha sizlarga osonda deydi sizlar gofiyatda o'tiribsizlar ha senga qiyin bo'lsa endi haromni halollab olishing kerakmi yani, nima manfaat bor uchrash olmaydi unisi dunyoni bur chekkasida bunisi dunyo him chekkasida quruq bu haromni halollab olish bu e yani, sen qiynalayotgan bo'lsang endi hamma narsa mumkinmi mü senga qiynalyapman odam o'ylash kerakda yani taqvo odamni odamniunaqa qiynalib qolgan holatiga qarab yo'qolib ketavermaydi taqvo shariatdagi buyruq ya'ni tqv ollohga taqvo qilish dushmanga qarshi eng afzal uddadir ya'ni edod edod u qurol yaroq shug'ullanish emas eng oxirgi darajalik narsa bular taqvo eng afzal udda hozi ba'zi mana shovvozlarni ko'rasiz jihotga ketaman deb qarasangiz haligi o'sha sportlar bilan shug'ullanib nimalar qilib yotadi nima qilyapsiz desangiz hech narsa qilmay qo'yganda boshqa quruq an shu yugurib o'zicha tosh ko'tarib nimalar qilib yotadi nima qilyapsan desangiz e'dod qilyapman deydi ertaga ketaman jihotga deydi yarim yo'lda juvran nima bo'lib ketasan agar taqvosiz shunaqa qilib edod qilsang edod birinchi o'rinda taqvo bilan bo'ladi sen taqvo qilasan qolgan narsalarni olloh yo'lingni ochadi keyin deyapa dushmanga qarshi insonni eng yaxshi qilgan e'dodi allohga taqvo qilish jangda eng katta hiyla ham shu ya'ni inson masalan jangda hiylalarni o'rganishi kerakku jang hiyla deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng yaxshi hiyla taqvo siz taqvo qiling olloh sizga qanaqa qilib keyin hiyla qilishni o'rgatadi o'z u uchun haligi pismiq bo'lish makkor bo'lish shart emas taqvodor odamga alloh taoloni o'zi o'rgatadi unia sahobalar hech qaysisi aslida johiliyatlarda bir makkor hiylakor odamlar bo'lmagan lekin hozir kofirlar bilan mana bahs munozaralar qilganda ko'rasiz umuman haligi gapda tutilib qolmaydigan bir gap gapirsa ikkita qilib qaytaradigan ana shunaqangi odamlar bo'lib ketgan bu taqvodan masalan ibrohim alayhissalomni qarang makkor hiylakor odam bo'lmaganlar lekin taqvodor bo'lganliklari uchun haigkofirni mot qilib tashlaganlar numrutni men ham uliklarni tiltiraman desa hop quyoshni mag'rubdan olib ket mashiddan chiqayotgan quyoshni mag'ribdan olib ketha deganlar va shunaqa gapga ustalik hiylakorlik bu taqvodan kelib chiqadi odamdabu gapni ham qarang senga ham sen bilan bo'lgan kishilarga ham men buyuramanki sizlar o'zinglardan ehtiyotinglar dushmaninglardan ehtiyotinglardan kuchliroq bo'lsin qattiqroq bo'lsin nima degani bu dushmandan qo'rqishdan avval nafsingdan qo'rq nafsingga yengilmas dushmanga ham yengilmaysan nafsingga yengilsang dushmanga ham yengilasan dushmandan ehtiyotingdan ko'ra nafsingdan ehtiyot bo'l bugungi kunda ham xuddi shu gap masalan odam o'tirgan joyida qo'rqib o'tiradiku musulmon odam baribir hamma joyda qo'rqib yashaydi qachon bir dushman kelar ekan uyimdan olib ketar ekan meni qachon qamashar ekan meni deb qo'rqib yashaydi odam ana shundi aytyaptiki dushmandan emas nafsingdan qo'rq chunki o'sha dushmanni seni uyingga yetaklab keladigan nafsing adashmasam kitobida o'qigandik keltirganlarda bir salaflardan bir kishi uyiga kelsa uyida mirshablab o'tirgan ekan olib ketgan uni ha keldinglarmi deganda hozir chiqaman deb shundoq uyga kirgan uydan bitta g'ishtni qo'parib tashlagan ekan kirib shundoq chiqqan qarasa haligi mirshablar ketib qolibdi nima bunday bo'ldi desa keyin aytgan ekanlarda bu mirshaflar kelganini sababi men uyimda ana shu g'ishtni bir shubhali joydan qo'ygandim degan uyga bitta g'ishtni qarang mana bitta g'isht shubhalik puldan o'sha g'ishtni uyga qo'ygan ana shu ularni meni boshimga yetalab kelgan degan shundoq shuni ketkizgandi shundoq o'zi chiqib ketgan nima bo'ldi hech kim bilmaydi o'zi chiqib ketishgan o'zlari haligilar qanday kelgan bo'lsa shunday chiqib ketgan mana bu hozir um aytayotgan gapi ham xuddi shu sen dushmandan emas o'zingni nafsingdan ehtiyot bo'l dushmanni seni boshingga yetaklab kelayotgan narsa o'zingni nafsing bo'ladi yo'q hozir bizda aksincha ha u ollohni imtihoniku axir gunohkor bo'lsagina keladimi axir payg'ambarlarga imtihon kelganku ana shunaqa bo'ladi ho'p payg'ambarlarga ham kelgan imtihon to'g'ri lekin siz o'zinizni payg'ambarlardek gunohsiz deya olasizmi ularni darajasini ko'tarish uchun kelgan sizni esa darajatsizligni ko'tarish uchun deya olasizmi yo'q siz bizda odatda gunohimizdan bo'ladi bu gunohimiz sababdan boshimizga balo keladi shuning uchun ham umar roziyaanhu aytyaptilar dushmandan emas nafsingdan ehtiyot bo'l deyaptilar hana haligi amniyat amniyat deyiladiyu amniyatni ham birinchi o'rinda nafsdan qilish kerak ya'ni odam o'zi nafsidan juda qattiq ehtiyot bo'lib yurishligi kerak dushmandan qanaqangi haligi amniyat qilib yursa undanda kuchliroq nafsdan inson ehtiyot bo'lib yurishligi kerakdeyaptilar chunki dushmanning chunki askarning gunohlari askarlarni gunohlari musulmonlarni askarlarni ularga da dushmanlaridanda buni untasdig'i mana uhud jangida alloh nima dedi kofirlar kuchayib ketgani uchun sizlar mag'lub bo'ldinglar dedimi yoki sizlar bir udda buron bo'lmay qoldinglar kallalaring ishlamay qolgani uchun mag'lub bo'ldinglar dedimi yo sizlar haligi texnologiyalaring yo'qligi uchun urush asboblaring yo'qligi uchun mag'lub bo'ldinglar dedimi hozirgi odam aytayotgandek yo'q qul min indi anfusikum dedi ayting sizlarni nafslaringdan bo'ldi bu dedi gunohlaringdan dedi ya'ni yoki boshqa bir oyatda yana alloh taolo boshqa bir qo'llaring kasb qilgan gunoh uchun degan va o'sha sizlarni o'tgan o'tmishinglardagi gunohinglarga bir jazo torttirilish uchun degan ma'nolar kelgan xullas hammasi gunoh va nafs sababdan deyilgan odamlarga yoqmaydi hozir shunaqa gap buni odam inkor qilaolmaydi lekin tan ham ololmaydi qiziqda shu holat haq yo'lidaman degan odamlar ana shunaqa ana shu gunoh sababdan bo'lyaptida hamma narsa nimaga o'tiribsan shu ahvolda yeyib desangiz inkor qilaolmaydi s inkor qilolmaganini sababi oyat axir tan olish kerakd inkor qilolmdan keyin yo'q baribir sizlar deydi haligi sizlarga osonda sen shunaqa holatga o'zing tushib ko'rchi senga ham yoqadimi keyin shunaqa desa gunohing sababdan desa deb o'sha tomonga o'tib oladi hop hech kimga yoqmaydi menga ham yoqmaydi masalan men musibatda o'tirgan paytim siz kelsangizda gunoh sabab o'zn isloh qiling desangiz menga yoqmaydi menga tabiiy bu gap lekin yoqmasa ham shuni tan olishim kerak men tushunarlimi yoqmasa ham endi boshqa odam ham xuddi shunaqa kim bo'lsa ham yoqmasa ham sizga boshingizdan balo armayotgan bo'lsa gunohigiz sababdan shuni bilib oling hech sizni allohga mahbubligingiz sababdangina bo'lmaydi u ha imtihon deydi o'sha imtihon aytyapmiz mana qarang ollohga mahbubsiz ehtimol rostdan ham lekin shu gunohlaringizni ertaga sizga qiyomatda bermasligi uchun jazosini olloh dunyoda beradi kimdir aytadida chunki ha gunoh sababdan bo'lsa kofirlar yuribdiku deydi kofirlarga chunki jahannam bor sizga ham jahannam bo'lishini istaysizmi sizga jahannam bo'lmasligi uchun olloh sizga gunohingizni jazosini dunyoda shundoq beraveradi qilganizdan gunohni jazosi kelib turadi kimgadir to'g'ri vaqtida kimgadir keladi mo'minmisiz gunohga jazo kelmay qo'ymaydi mana haligi odam alayhissalom qissasida aytdik olloh kechirib yuborgan taqdirda ham bu jannatdan chiqarib yubordi ko'ryapsizmi gunohga jazo kelmay qo'ymaydi hech qachon ya'ni shuning uchun nima ham askarlar gunohlari ularga dushmanidan da xavfliroq deyaptilar lam lana quwwa mana qarang chunki musulmonlar g'alaba qilishining sababi dushmandan dushman ollohga osiyligi agar shunday bo'lmaganda biz hech qachon dushmanga quvvatimiz yetmasdi deyaptilar ya'ni biz nimaga dushmanni yengarkanmiz kuchayib ketganimizdanmi biz qurol jihatdan adad jihatdan yo'q dushmanimizni ollohga masiyat qilganidan biz, biz ularni yenganmiz agar shunday bo'lmasa deyapti dushmanimiz allohga masiyat qilmasa biz ularni olmaymiz endi bundan chiqadiki yengilish sababi masiyat ekan endi biz ham masiyat qilsakchi yani. tabiiyki <türk> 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 <mhidded> biz yengib qo'yamizmi endi chunki dushmandan farqimiz qolyapti bizda ular ham masiyat qilyapti biz ham masiyat qilyapmiz aksincha ular bizdan ustun bo'lib endi qurol jihatdan adat jihatdan tayyorgarlik jihatdan fikr jihatdan ustun bo'lib ketadi ana shu uchun keyin biz tabiiyki yengilamiz qur mo'min degan nom bilan biz g'alaba qilib ketavermaymiz mo'min degan olloh istagan nom bilan g'alaba qilamiz ya'ni mo'min degan nom bor bizni nazdimizda ollohni nazdida mo'min degan nom bor bizni nazdimizda de, mo'min degan nom shu bitta odam iymon keltirib namoz o'qib yursa shu mo'min yo'q ollohni nazdida mo'minlik qur'onda sifatlari kelgan mo'minlik yani, mo'minun surasida aytdikku haqqi surasida mo'minlar qanaqa bo'ladi o'sha sifatlarni shakllantira olgan mo'minlik bilan odam dushmandan g'alaba qila oladi aks holda bizda ularga kuchimiz yo'q deyaptilar chunki bizning adadimiz ular adadichalik emas hech qachon islom tarixida dushman bilan tengma teng bo'lmagan musulmonlar adad jihatdan ham qurol jihatdan ham sababni shundan izlaydigan odam ahmoq ya'ni hozir sen nima ham qilarding yigirmata ikki yuzta musulmoning yoki hozir sen haligi samolyoting yo'q vertolyoting yo'q nima qila deb sababni ana shundan izlagan odam ahmoq odam na qur'onni tushunmaydi na hadisni tushunmaydi na siyratni tushunmaydigan odam o'qing qanaqangi to'lib yotdi qur'on sunnatda bunaqa narsalar hech qachon biz adad bilan urushmaymiz dushmanga udda bilan urushmaymiz ya'ni qurol yaroq bilan udda degani e'dod qurol yaroq bizni uddamiz ularni uddasidak bo'lmagan deyaptilar mana hech qachon bizni uddamiz ularni uddaside bo'lmagan hatto mana shu keladi hozir hoi aytayotgan gap botilligini tasdig'i musulmonlar rustamni oldiga yoki o'sha rustamni podshohi kisroni oldiga borgan paytlarida musulmonlarni qilichini musulmonlar ko'tarib yurgan nayzani ko'rib ustidan kuladi forsliklar bu nima nimaydi bu deydi ko'tarib yurgan lashvuhlarin deydi nayza qilich desa kulishadi ha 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 hahahaaha qilib chunki haligi forsni qurol yarog'ini oldida musulmonlarni ko'tarib yurgan qilichlari haligi bir taxtadan yasalgan qilichdek bo'lib qolgan ularni qilichlarini oldida ularni nayzalarini oldida qarab turib kulishadi ularni nayzalariga qurollariga qarab ha aha ha qilib ustidan kulishadi musulmonlarni mana bu dalilki umuman ha sahobalarda ham qilish bo'lgan ularda ham qilich bo'lgan degan gap ahmoqlik bu ustidan kulgan o'shanda ham kofirlar musulmonlarni quroliga qarab hozir ham xuddi shunaqa ustidan kuladi kofirlar musulmonni quroliga qarab lekin o'sha bilan ham olloh nusrat beradi agar taqvo odam masala iymonga borib qolgan iymoni <imitation> yo'q odam u narsani qilishni qo'ying hattoki qilayotgan odamni <imitation> tushunmaydi insasi qotadi bu <imitation> gaplarga shunday yani eshitadida ey deydi bular deydi yoshdar bular deydida inzsasi qotaveradi ya'ni iymon chunki odamda shunaqa narsada iymon bo'lmagandan keyin u urushishni qo'ying deyapman urushayotgan odamni iymonini tushunmaydi hattoki xuddiki mana forsliklar musulmonlarni qarab iymonni tushunmagandan ustidan kulganga o'xshab ham kuladi kerak bo'lsa ana shunig uchun aytyaptilar agar biz masiyatda teng bo'lib qolsak ya'ni biz ham gunoh qilsak ular ham gunoh qilsa ular bizdan o'tib ketadi quvvatda deyaptilar ularni bizdan fazli bo'ladi kuch quvvatda keyin biz mag'lub bo'lamiz ya'ni aks holda ya'ni agar biz taqvo qilsak ular gunoh qilsa biz keyin ularga shu afzalligimiz sababdan Yani biz g'alaba qilamiz ya'ni taqvo taqvoiz sababdan taqvobian afzal bo'ldiku ana shu uchun ularga g'alaba qilamiz quvvatimiz sababdan emas hech qachon ya'ni kuchimiz sababdan emas bilinglar sizlarni sayringlarda ollohdan hafazolar bor sizlarni oldilaringda ya'ni yurgan turganingda yoningda qo'riqlab amal yurgan amallaringn yozib yurgan farishtalar bor faz deganda ya'ni kiromin katibinlar yozuvchi farishtalar ya'lamuna ma taf'alun sizlar qilayotgan amallaringni biladi ular ko'ryapsizmi qarang asosiy nasihat dushmandan ehtiyot bo'lishdan ko'ra gunohdan ehtiyot bo'lishga bo'lyapti asosiy targ'ibot tashviqot chunki hamma kalavani uchishi dedikku masalani illati shu farishtalardan uyalinglar hagi aytganimizdek kamera qo'yib qo'ysa gunoh qilmaydi hech kim kamera bor deydi shundoq ham bor sizda yoningizda kamera o'chmaydigan kamera bor <laughs> farishtalar soniya soniya yozyapti hamma narsani nafaqat farishtalar o'zizni jasadiz va siz ustida turgan yer hammanisi yozyapti mana alloh taolo haligi zalzala surasida yer ustidagi xabarlarni gapirib beradi degan ho'p avvallar tushunmasdi buni insoniyat qanaqa qilib yer gapirib beradi hozir tushunyapmiz mana telefoningizdagi flesh kartalar xotira kartalari shu yerda yotgan bir element u to'g'rimi yerdagi element yerdan olinyapti xotira kartalari yozyaptiku shu to'g'rimi nafasizgacha yozadi hamma narsani yozyapti mana kamera bo'lsa xatti harakatiz nima bo'layotgan bo'lsa yozyapti endi nimaga bu ajablanasiz yer yozayotganligidan shu telefoningizdagi xotira kartalari ham shu yerdan <laughs> olingan bir metallarku demak yer ham yozib yotibdi uni ustiga atrofdagi farishtalar yozib yotibdi insonni o'zini jasadi yozib yotibdi mana yani shundan aytyaptilar mana uyalinglar ulardan deganlar gunoh qilmanglar degan ya'ni ya'niollohni <laughs> <laughs> yo'lida yurib turibsizlar ollohni masiyatiga amal qilmanglar ya'ni o'zi shundoq ma ham masiyat qilmaslik kerak imkon qadar endi baribir odam masid qilib qo'yadi to'g'ri hech kim farishta emas lekin endi ogohlantiryaptilarki olloh yo'lida emasda de. endi ya'ni uyatda endi olloh yo'lida jihodda yurganda masiyat qilish bu nechi barobar gunoh oshib ketadi u narsada ya'ni u mansabni suiste'mol qilish bo'ladi shu yurgan yo'lini odam shuning uchun ham aytyaptilarki endi olloh yo'lida yurib turib masiid qilmanglar o'zlaringcha aytmanglar mana qarang ko'pchilikdagi shubha ham shu mana dushmanimiz <laughs> axir bizdan yomonroqku baribir hech ular bizni ustimizga ustun qilinmas demanglar ya'ni hozir <laughs> masalan shu gaplarni gapirar ekansiz haligi <laughs> gap shubha keladiki insonni xayoliga ho'p biz gunohkor bo'laylik baribir mo'minku biz to'g'rimi har holda baribir mo'minkumiz ya'ni allohga baribir yaqinroqmizku kofirdan to'g'rimi u baribir gunohi ko'proqku bizdan shunda baribir biz yengilib qo'yamizmi ana shu shubhaga javob beryaptilar umar roziyallohu anhu o'zlaringcha ana shunaqa deb o'ylama axir baribir har holda biz mo'minmiz har holda baribir bizdan battar posiq kofirku deb o'ylamagin chunki qancha qavmlar borki ularga ulardan yomon odamlar ularni boshiga ustun qilib qo'yilinadi nega masalan hozir umar roziyallohu anhu aytyaptilarki ha kofir sendan yomonroq sen baribir yaxshisan qancha gunoh qilsang ham ollohni nazdida baribir kofirdan yaxshiroqsan sen lekin baribir nima uchun kofirni olloh seni boshingga olib kelib tashlaydi sababi yuqorida aytganimzdek kofirga jazo diyori jahannam siz esa o'shandan panoh ber deb yotibsiz endi sizga iloji yo'q dunyoda shu uchun jahannam bo'ladi jahannam bo'lmasa h emasda dunyoda bo'ladi deyapman jazo iloji yo'q keyin siz taniysiz ollohni ammo tanimaydi biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'ladimi <imitip> ma'lumki bitta odam bilishni bilmay qilib qo'ysa ha endi bilmabdida deyinladi lekin bilib turib qilsa hech kimga yoqmaydi u to'g'rimi yomonroq bo'ladi bilmagan odamga aksincha yengillik bor bilgan odamga og'irroq bo'ladi bilib turib shuncha narsani qilgan odamga oxirat nimaligini <imit> bilib turib dunyo nimaligini tushunib turib shunga qaramay shu dunyoga botgan odam dunyoga maishatga harom harjhga botgan odam unga og'irroq bo'ladi bu narsa shuning uchun olloh unga uni o'sha yo'liga qaytarish uchun ikkinchidan gunohga kafforat bo'lish uchun va unga tanbeh tarzida uni ustiga undan yomonroq odamni olib kelib tashlaydi mana buni misolini umar roziyallohu anhu bani isroildan aytyaptilar mana xuddiki <kaman> bani isroil ustiga ular bani isroil ollohga <kutu> masiyat qilgan paytlarida majus kofirlar ustun qilingan diyorlari ichida izg'ib hammasini ya'ni ularni xonavayron qilishgan bani isroilni bu qilinishi kerak bo'lgan ollohni va'dasi edi ya'ni tarixda <tari> bani isroil eng afzal millat bo'lgan olloh taolo degan biz shundoq ularni tanlab oldik ummatlar ichidan eng sara hamma payg'ambar o'shani ichidan chiqqan bani isroilni ichidan hamma payg'ambarlar o yani, mana ibrohim alayhissalomdan keyingi hamma payg'ambar bani isroilni ichidan chiqqan ana shu odamlar eng afzal odamlar olloh ularni ustiga o'sha zamonda ham mana o'sha fors millatlari o'sha şey zamonda keyin buht nassor degan mana odamlar a o'shalarni olib kelib tashlagan olloh o'sha odamlarni ustiga bani isroilni ustiga ular ya'ni xor qilib bani isroilni ayollarini cho'ri qilib bolalarigacha o'ldirib beshikdagi bolasigacha mollarini g'animat qilib hozir musulmonlar holi qanday bo'lsa ana shunday qilib tashlagan ya'ni musulmonlar ham hozir o'zicha masalan biz dunyodagi eng afzal ummatmiz kuntumhoyra ummat degan haligi oyatlarni o'qib oladi sizlar eng yaxshi ummatsizlar degan lekin amaldan dalik yo'q shuning uchun xorlikdan bosh chiqmay yopibdiku mana musulmonlarni ana shunga o'xshab bani isroilni ham kofirlar majuslar xor qilib tashlagan olovga sig'inadigan otashparast majuslar nima uchun shunday bo'lgan axir mana bani isroil allohga yaxshiroqku baribir to'g'rimi ollohga baribir yaxshiroq qancha mansiat qilsa ham majusdan ko'ra majus u olovga sig'may yotibdi nimaga bunday qilgan ana yuqorida aytganimizdek chunki bular bildi bilib turib unga shuncha ne'mat berilgandan keyin shu ne'matlarni oyoq osti qildi ana shuning uchun Alloh ularga mana bu kofirlarni ustiga olib kelib tashlagan endi mana bu dalilki umar roziyallohu anhuni shu gaplari tarixni sunanlarini o'rganib uni voqelikka tushirish kerak u hozir mana odamlar ba'zi saroy mullalarni gaplariga aldanib yuraveradi ana shu narsani unutib qo'ygandan ular ha u yahudiylar Ki, da, sen nimaga musulmonlarninga o'xshayapsan nima qilyapti umar roziyalohu anhu ada o'sha şey, yahudiylarni kuni boshiga tushishidan musulmonlarni ogohlantiryaptimi aytmadiku umar roziyallohu anhu ha u yahudiylar xotirjam bo'linglar yahudiylarga kelgan narsa sizlarga kelarmidi degani yo'q aksincha keladi deyapti ollohni sunnati ajratmaydi chunki bu yahudiy ekan bu musulmon ekan deb kim amal qilsa yaxshilik qilsa unga yaxshilik yomonlik qilsa yomonlik ollohni qonuni bir xil xahob uzoqqa bormang yahudiylarni boshqarlarni deb o'zimizni tarixni qarang biz masalan tartib bilan ketyapmiz inshaalloh hali mo'g'ullar qissasiga ham boramiz ya'ni siyrat darslaridan mo'g'ullar qissalarini qarang abbosiylar xalifalarini bog'dodga kelib o'sha mo'g'ullar bog'dodgacha bosib kelib itdek xor qilib xalifa odamlarni ko'chada sudrab yurib uni ayollarini cho'ri qilib bolalarini o'ldirib mana shuniqa qilganda o'sha abbosiylar har holda mo'g'ul mana bunaqangi bir kofirlardan mo'g'ul mushriklaridan budparastlardan ko'ra allohga suyukligida edi abbosiylar xalifalari musulmon xalifa edi ular nima uchun olloh o'sha eng isqirt xalq mo'g'ul xalqini abbosiylarni boshiga olib kelib tashladi o'sha zamondagi eng isqirt millat bo'lgan mo'g'ul millati na bir axloq bor na bir ularda bir saviya bor faqat haligi shu qorni to'ysa bo'ldi de, kuchukdek yashaydigan qo'pol bo'lsa ham mana shunaqangi millat bo'lgan yashash it yotish mirza turish ko'cha ko'yda yeb ichib yurib ketaveradi xotinlari bilan ham ko'cha ko'yda qo'shilib ketaveradi odamga o'xshab yashash yo'q uy qilib unday bir oila qilib yo'q hayvondek yashashgan ana shu xor millatni nima uchun olloh shuncha rivojlangan xalifalik abbosiylarni boshiga olib kelib tashladi xor qilishdi abbosiylar xilofatini tugatib tashlashdi de. masiyati sababdan ularni tushunyapsizmi o'sha abbosiylarni masiyati sababdan a endi nima uchun odamlarga yoqmaydi hozir shunday desangiz hozirgi kunda ham dunyodagi eng xor kufr millatlari vatangado bo'lgan masalan kufr millatlar bor vatani yo'q o'zini mana kurtlarga o'xshagan na u mo'g'ullarni bittasi u ham kurtlarga o'xshagan millatlar o'zini bir vatani yo'q yuz yildan beri o'ziga bitta kurdiston degan davlat quraman quramanqurolmay yuribdi o'zini bir mintaqasi yo'q o'zini bir davlat qonuni yo'q prezidenti yo'q ana shu xor millatlarni nima uchun olloh boshiga olib kelib tashlayapti odam o'ylash kerakmi endi yoqmaydi aytsangiz bu gapni h biz deydi allohga ya, yaxshi ko'rganimizdan ollohn bizga imtihonni turib yani, olaveradi unday bo'lsa shuni bilginki boshing muammodan chiqmaydi o'zingni shunaqa qilib o'nglamas ekansan to'g'ilamasekansan boshing muammodan chiqmaydi bu shamata tarzda aytilmaydi shuni bilib olinglar shamata degani ya'ni haligi bir ustidan kulish odam o'layotgan paytda xursand bo'lish battar bo'l degan ma'noda emas aksincha yani, shunday bo'lma deb aytiladi bitta unga aytilinmaydi o'zimizni boshimizga mazubillah olloh aslasin shunaqa kun kelib qolsa o'zimizga ham o'zimiz shuni aytamiz ana shu biz o'zimiz sabab bo'ldik shunga deymiz faqat bir birga aytilnadigan gap emas bu o'zimizga ham shunday deymiz maqsad bu odam ana shu fitnadan aldanmaslik kerak ya'ni ha axir men har holda yaxshiroqman deb o'zidan ketmang olloh unda ayamaydi insonni tarix bunga guvoh nechta misollar bor tarixda ana yani shu oyat qur'onda kelgan vakan vada maula degan bani isroilni shu xor qilib majuslarni olloh tashlagan va o'shani olloh vada maful degan bajarilishi kerak bo'lgan va'da bu degan nima degani shu sunan bu degani ya'ni kim shunday qilsa ollohni va'dasi aniq ana -an shunday bo'ladi ham maful oyatni oxirida bekorga kelmagan bu ilohiy sunnatligiga ishora shuning uchun aytganlarki sizlar o'zlaringni nafslaringga qarshi ollohdan yordam so'ranglar xuddiki undan dushmanga qarshi nusrat so'ragandek ana shuni qilamizmi biz hozir ayting hamma o'ziga savol bersin ollohim yordam ber musulmonlarga deydi ya yani hamma to'g'rimi ollohim dushmanga o'zing kifoya qil deydi xuddi shunday qilib ollohim nafsingga o'zing kifoya qil deganmisiz o'ylang ollohim dushmanga yordam ber dushmanga qarshi yan menga yordam ber degandek ollohim nafsimga qarshi menga yordam ber deganmisiz de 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 yoki mana nusrat ber nafsimga qarshi g'alaba ber nafsimga qarshi himmat iroda ber deganmisiz de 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 unda odam demak ishni işte, eshigidan kelmayapti sizlar nafslaringga qarshi allohdan yordam so'ranglar dushmanga qarshi qanday ollohdan nusrat so'rasanglar deyapti deganlar mana bu narsani avvalambor o'zimizga keyin sizlarga ham ollohdan so'raymiz yani haligi nasihat bizda faqat birovga otilmadigan o'q emas o'zimizga otamiz birinchi o'rinda uni o'zimizga mana shu gapirayotgan gaplarimiz hozir o'zimizga tegishli keyin shuni asnosida birovga ham lekin va endi mana ommaviy bunaqangi bir taqvo haqida nasihat qilganlaridan keyin endi mana qarangda bu gaplarni mana qarang har bitta gap u <imit> abubakr roziyallohu anhuni gapini ham o'tgandik mana shomga askarlar jo'natganda qilgan nasihatlari mirol qilgan nasihatlari mana bularni haqiqiy bir durdonalar deyilnadi hozirgi odamlarni qilayotgan davatida darsida yozayotgan kitobida qarasangiz gap ko'p foyda yo'q gapni aylantiraveradi uch xil to'rt qilib bitta gapni foyda yo'q gapdan buni gapni endi qarang har bitta harfini qanaqangi foyda bor bu gaplarni tagida odamda ana shu narsa o'zi ilm deyiladida u ko'p gapirish emas har xil haligi dabdaba bilan oyatlardan keltirib tashlab hadislardan keltirib tashlab e'tibor bering bitta oyat keltirmagandir ehtimol umar roziyallohu anhu 'shu yerda hozir to'g'rimi bitta hadis keltirmagan ehtimol lekin o'sha oyat hadislarni mag'zini keltiryapti sizga hozir kitoblarni o'qisangiz yoki mana darslarni da eshitsangiz oyat hadisdan chiqmaydi to'g'ri lekin ruh yo'q darslarda ruh yo'q quruq olloh unday degan rasul bunday degan o'tib ketilnaveradi ruh bunday bir odamni uyg'otadigan ruh yo'q darslarda bu nimadan bu desa odamni o'zida ana shu narsa singmagandan o'ziga singishi kerak odamni o'sha oyat hadislar shunda keyin oyat hadis aytolmasangiz ham aytayotgan gapingiz oyat hadisni mag'zi bo'lib chiqadi shirasini chiqarib berasiz siz yani. va keyin mana endi umumiy siyosiy nasihatlarga o'tyaptilar musulmonlarga sayrda sen yumshoq bo'lgin ya'ni haligi ularni choptirib yugurtirib olib ketma ularni charchatib deyaptilar degani ularni qiynab ularni charchatib yugurtirma sayrda chunki agarda hozir borib yo'lda o'zi musulmonlarni charchatib yugurtirib olib ketsa borgandan urushishga keyin kuch qolmaydi suning uchun aytyaptilarki yo'lda yumshoqlik bilan olib ket musulmonlarni bizda haligi armiyadagidek o'lib qolgan darajada bir shug'ullantirib o'lib qoladigan darajada turolmaydigan darajada uni qiynab yugurtirib unaqa narsa yo'q toqat yetgancha musulmonlarni sayr ularga qulay bir manzildan ularga nuqsonga yo'l qo'yma ya'ni masalan bir qulay joylardan o'tsang ular to'xtab bir tushib dam olishga suvlar bo'yi masalan oromgohlar o'sha yerda ularga nuqsonga yo'l qo'yma deyapti ya'ni ulardan o'sha yerda olib ketib qolma ularni tushir o'sha yerga dam olsin oziroq musulmonlar dam oldirib dam oldirib sayr qildir musulmonlar deyapti ummaganda o'sha shoshqoloqlik yaramaydi shuning uchun ham bizda masalan hattoki namozga borishda mana shu narsa o'rgatilinadi o'ping chiqidek bo'lib yugurib kelma deyilgan namozga sakinat bilan kel degan chunki hovli qilib kiyib olib namozingni qanaqa o'qiganingni bilmaysan keyin hansirab namozingni qanaqa qilib tugatganingni bilmaysan nima kerak u narsa kechiksang ham o'pkangni bosib xotirjam kelgin deyilgan jangga ham xuddi shunaqa hovliqib yugurib charchab qolib borib keyin urusholmay nima kerak unaqa undan ko'ra kechikib borgan bo'lsang ham kuchingni yig'ib xotirjam dam olib dam olib borgin shu yaxshi deyaptilar yo'llarda to'xtab dam olish kerak bo'lgan joylar bo'lsa dam oldirib bor ilmda ham xuddi shunaqa narsa hozir masalan yoshlarni urib tepib qur'on yodlatilinadi ho'p yodlash kerak biz uni yodlatmang demayapmiz lekin unaqangi qilib toqatdan tashqari darajada emasda urib tepib qur'on yodlatilinadi yigirmaga kirgandan keyin qarang yuz foiz qorilardan sakson foiz desak mubolag'a bo'lmaydi ilm o'qimaydi shu darajaga boradiki kitobga qarasam ko'ngili mayndeyapti deydi nechtasini eshitganmiz qorilarda shunaqa degani kitobga qarasam ko'ngli mandeydi deydi nimadan shu chunki urib tepib yodlatilngan boshqa narsaga kallasi ham himmati ham qolmagan shunaqa qilinmaydi nima kerak u yodlab olgan unaqa qilib qur'onni bu hamma sohada shunaqa musulmonlarni unaqa qilib charchatma deyapti mana o'zi o'qiydigan odam charchasa ham o'qiveradi shuni biling o'qimaydigan odam tepsangiz ham o'qimaydi hozir odamlar shunaqaku masalan endi qattiq qo'l bo'lish kerak o'qitish kerakda deydi o'qiydigan odam unga birov o'qi demasa ham o'zidan bilib o'zicha u bir nimalarni topib o'qib o'zicha bir darslarni eshitib yozib chizib tinmaydi hech qachon o'qiydigan odam bittaga qarab o'tirmaydi u kimdir uni urushishiga masalan kimdir uni yoki bir tergab turishligiga o'qiydi o'qimaydigan odamga befoyda unaqa narsa hatto aduvahum deyapti mana mana shunaqa qilib musulmonlarni sayr qilgan sayr qildirgan toki dushmanga ular yetganda safar ularni kuchini kamaytirmagan bo'lsin yuqorida aytganimizdek u halloslab borib keyin madori qurib qolib dushmanga urush olmaydi imaga kerak u shunday bo'lsinki dushmanga yetganda safar uni kuchini kamaytirmagan bo'lsin endi qarang hozir mana samolyotlarda moshinalarda safar qilamizda shunda ham charchab qolib keyin kelib bir o'n kun dam olamiz to'g'rimi endi siz tasavvur qiling madina bilan hozir iroqni mintaqasida mana yani shu işte, musulmonlar borayotgan joylarda ming kilometrga yaqin joy bor ming kilometr tasavvur qilyapsizmi <laughs> bu o'rtacha yurishda piyoda yurganda besh olti kunlik yo'l bo'ladi besh olti kun tinmay yuradi sahroda endi borganda u yoqda ularni boguroq kutib o'tirmaydi maza qilib yotadigan bir joylar urishish kerak yana borib tasavvur qilyapsizmi jang yana shuncha safardan keyin endi shuning uchun aytyaptilarki musulmonlarni safar kuchini yo'qotib qo'ymasin ehtiyot bo'l deyaptilar mana dam oldirib dam oldirib odamlarni salqin salqin vaqtlarda sayr qildirib olib ket deganlar oldinroq kechiksa ham endi hozir samolyotlarda moshinalarda safar qilib shuncha charchab qolyapmiz deyapman tasavvur qilavering oldin endi piyoda issiqda shuncha odam o'n minglagan odam qanaqa qilib endi yetib olishligi o'zi bo'ladi bo'ladii chunki musulmonlar shunday dushmanga ketyaptiki muhim dushman o'z nafsini ham ot ulovini ham himoya qilib o'tirgan dushman u ya'ni ular maza qilib salqingina joyda dam olib o'tiribdi musulmonlarni kutib musulmonlar mana yerda charchab boryapti ularni oldiga ana shu tomondan endi musulmonlar yutqazib qo'ymasin charchab borganda uchun musulmonlarni ham dam oldirib olib borgin deganlar rostdan chunki dushman uyda kutyaptida yana fors mintaqalari ma'lum salqin daraxtzorlar yoq suv anhorlar musulmonlar sahoni o'rtasidan kesib o'tish kerak rg borishlik uchun uni ustiga ulovlar ham xuddi shunday musulmonlarni ulovlari ot bormi tuya bormi charchab boradi hozir bu yerda ularni ulovlari salqinginalarda o'tni yeb suvni ichib yotibdi tabiiyki musulmonlarda ham ulov pand berib qo'yishi mumkin charchagandan keyin musulmonlar o'zini ovqatini qaraydimi ulovni ovqatini qaraydimi tabiiyki charchaydi yani, ana shuing uchun aytayaptiki ehtiyot bo'lish sohada deyapti yugurtirib otni ham charchatib mujohidni ham charchatib <laughs> hammani olib borib quruq dushmanga yem qilib berma dam oldirib olib ketyapti sen o'zingdagi askarlar bilan har jumada bir kecha kunduz to'x tur ya'ni dam ol juma kunida haligi dam ol deyapti juma kuni dam olish qil hammani haligi ishlataverma juma kuni ham musulmonlarni kuchi yig'sin musulmonlar deyapti o'shanda ularga bir dam olish kuni bo'lsin bu deyapti nafslarini tiriltirib olishsin ya'ni dam oladi borib xotin bola chaqasi bilan o'ynaydi kuladi yeydi ichadi ya'ni rohatda ya'ni dam olish <imit> kerak şey bir gaplari borda badan ulov seni oxiratga olib boradigan ulov badan unga yumshoqlik qilmasang yarim yo'lda o'lasan halok bo'lasan deydi masalan haligi sahroni o'rtasidan kesib o'tmoqchisiz moshinangiz bormi otingiz bormi yaxshi qaraysizku shunga ben. to'g'rimi benzinni tozasini solasiz masalan yarim yo'lda chunki uchib qolmasin deysiz moylarni yangilaysiz almashtirasiz balonlarni qaraysiz tekshirasiz almashtirasiz akkumulyatorlarini qaraysiz hamma narsasini qaraysiz chunki shu meni olib boradi hozir kerakli manzilga yarim yo'lda qolib ketsam nima bo'ladi deysiz to'g'rimi ana shunga o'xshab badan ham ulov sizni jannatga olib boradigan ulov badan ana shu tuproqqa aylanib ketadigan badan ana shu badan sizni ertaga jannatga olib boradi shuning uchun badanga yaxshi qarash kerak o'zicha zohidlik qilaman deb taqodorlik qilaman deb yemaydi ichmaydi dam olmaydi keyin odam yarim yo'lga borib yaramay qoladi oxiratga yurishga odxoti kitobida qancha bunaqangi misolarni keltirganlarh badanga odam e'tibor qilishligi kerak bunda ham haligi odamlarni gapsizga ishingiz bo'lmasin ishlayapsizmi tishlayvering ollohni oldida hujjatiniz bor haligi ha sizlar yeb yotibsizlar mazza qilib konsalli xonda o'tirib olib unday bunday degan gapni qilaveradiyu odamlar haligi nafsoniyatiga tegadigan gaplar ishingiz bo'lmasin alam qilyaptimi senga deng sen ham ishla ye keyin nima ayb insonga ishlamay turib yeyishligi Eşle? ayb ishlang ishlaganingizdan keyin yeyavering ishiz bo'lmasin odamlarga ha sizlar xotin ko'paytirib yotibsizlar yeb yotibsizlar yurishini qarab bularni yeydida ishlagandan keyin odam kim yeysin boshqa kofir yesinmi musulmon odam olloh uchun xizmat qilsa ishlasa keyin nima qilibdi shunga yarasha keyin harajat qilsa odam hech <laughs> ish qilmay turib hajjat qilishligi mana <laughs> shu narsa ayblanadi qurol yaroq <laughs> matolarini tashasinlar yana haligi sovutni kiyib qilchi ko'tarib yuraverish odamni joniga tegib ketadi shaqar shuqur qilib shu uchun bir unday yechinib mazza qilib o'tiradigan vaqti bo'lsin ularni degan mana armiyaga borgan odamlar biladi qachon bo'lsa o'sha haligi sapokni kiyib taqirlatib yurib yoki mana jihodda ham qachon bo'lsa haligi brajletni osib olib og'ir avtomatni ko'tarib olib cho'ntaklar to'la bir taqir tuqurlar bu qiynalib ketadi odam mazza qilib bir yengilgina bo'lib o'tirishni xohlaydi odam ham ana shuni aytyaptilar umar roziyallohu anhu haftada bir yengilgina bo'lib o'tirishlari uchun qurol yarog'ini tashlab temir tesagini tashlab dam olish kuni qilgin deyaptilar juma kuni ya'ni ularni manzillarini ahli sulh qishloqlaridan uzoqroq qilgin yaniaskarlarni olib borib bir joyga tushirsang haligi ahli sulh bo'ladiyu yani musulmonlar fath qilgan joylarni sulh qilib jizya olib kelganlar o'sha yerdan uzoqroq tut askarlarni deyaptilar ahli zimmadan ahli ham uzoqroq tut deyaptilar ashoblaringdan u qishloqlarni ichiga sen ishonadigan odamlar kirsin deyaptilar nega birinchidan chunki musulmonlarni sirlarini dushmanlar zimmiylar kofirlar bilib olmasin chunki agar musulmonlar askarlarini olib borib o'sha zimmiylarni qishloqlariga shaharlariga yoniga tushirsangiz sekin bittasi kelib bir landovur musulmonni oldiga xabar e, olib ketishligi mumkin undan hamma sirlarni nima qilyapsizlar qayerga ketyapsizlar amirlaring kim nechi kishisizlar hamma ma'lumotni bilib oladi u ham qilib aytib beraveradi undayd bundayd deb shu narsaga geç, haligacha tarbiya qilib bo'lmayaptida musulmonlarni ibrat bo'lish uchun aytamiz bu narsani masalan o'zimizni mana boshimizdan o'tgan narsa misrda qamalib qolgan paytimizda bir odam chiqibdida bitta o'zimizni bir shogirddan bittasiga laqillab hamma narsani aytib bergan nima bo'ldi nima qo'ydi kimni ushladi nima qildi hamma narsani oqismay tomozay aytib bergan shunchalik ham andovr bo'ladimi odam endi bitta odam chiqib kimligi noma'lum odam so'rasa hamma narsani aytib beraveradimi odam nima ishing bor seni demaydimi h yordam qilmoqchi kim yordamga muhtoj qanaqa yordam qila oladi ollohdan boshqa hech kim yordam qilaolmaydi bunaq paytda insonga shuning uchun odam bunaqa paytda tarbiya olish kerak umar roziyallohu anhu aytganlar ana shu askarlarni umuman anavu zimmiylarni yaqiniga yo'latma degan chunki bittasi kelib hamma sirni bilib ketishligi mumkin musulmonlar haqida bu birinchidan ikkinchidan musulmonlar ularni ichiga kirib bir ikkitasi bir qovun tushirib qo'yishligi mumkin zimmiylar bilar kofirlar deb kirib masalan uni g'azmat qilib mol mulkini ayollarni borib zo'rlab cho'ri qilib musulmonlarga bu nomiga dog' tushiradi shuning uchun umuman ularni yaqiniga yo'latma degan bir korxol bo'lib qolib endi o'sha hozir asosiy dushmanga ketilayotgan joyda endi mana yerda zimmilar ham qo'zg'alib ketishligi kerak emasku mana shunaqangi bir ilmsiz odamlarni qo'liga topshirmaslik kerak shunaqangi nozik joylarda shuning uchun ham ko'rdikku haligi tarqab ketgan videoda iroqdami qayerda bir davlatchi bolalar mana o'zbek bolalar ketayotgan bir chol bilan kampirni cholni otib o'ldiryapti mushuk najasi ketib qolyapti jangdan qochib deb ayol chirqillab qoldi deb kim otdi nima otdi qilib yana otyapti keyin qarasa kulib kulib otyapti ha keyin bir narsa desangiz biz javobgar emasmiz buni qilgan ishiga deb olishadi a sen javobgar bo'lmasang o'shanaqangi qaltis joylarga qo'ymaslik kerakda o'shanaqa odamlarni bu birinchidan ikkinchidan tarbiyalash kerak nimaga sen javobgar bo'lmaysan tarbiyalanmaganingdan keyin javobgar bo'lasanda rasululloh nima deganlar hammang boshliqsan qo'l ostingdagidan so'ralasan deganlar men nima qilaydi javobgar bo'ladida odam bo'lmasam o'zini barovatini e'lon qilish kerak men <imitation> mana shunaqangi bir shovvozlarga javobgar emasman yo' ularga til tegirgani ham qo'ymaydi sizga ha endi xato qilibtida deb oladi xato qilibdida emas xato qilgan bilan xato qilganni farqi bor xato qilgandan keyin tan olsa o'shani isloh qilsa odam uni xatosidan bariman desa mana rasulullm xolidni xato qilganda to'g'ri xolitdan bariyman demaganlar bilan xolidni xatosidan bariyman deganlar shunda odam javobgar bo'lmaydi men man ishdan bariman deb qo'yingchi bo'masam shunda javobgar bo'lmaydi odam yoki qancha joyda musulmonlarni g'animat qilib yuradi mana o'shalar keyin qarasangiz u haligi g'animatni ham olib olgan bo'ladi o'zlari keyin ey mana odam musulmon edi desangiz e musulmondimi deydi ho'p bo'ldi qaytarib beramiz deydi a shuni me <coughs> sen ertaroq surishtirmaysanmi qaydan topib kelding bu g'animatni deb illoki bitta odam chiqib dodlasagina keyin surishtirasanmi odam surishtirish kerakmi qaydan topib keling sen buni g'nimat qilib elsang g'animat qilib kt olib qo'yaveradimi kimni g'animat qilib kelding nimani g'animat qilib kelding so'raydiku odam mas'ul bu shu uchun deyapmiz xullas umar roziyallohu roziyauanhu umuman o'sha ahli sulh ahli zimmalardan askarlarni uzoq tutib degan yaqinlashmasin bir biriga ular o'zing ishongan odamlaring kirsin degan aqlli ilmli bir sahobalar s ishongan bir odamlar qishloqlarga shaharlarga o'shalar kirsin degan mana sababi o'sha qishloq shaharlarda vala shaharlarnideak ham to'g'ri bo'lar ekan yoki vala yarza ahadan desak ham bo'ladi xullas ma'nosi o'sha qishloq shaharlardan zimmiylar qishloq shaharlaridan ahlidan biror kishiga biror narsani zarar bermasin mana maqsad shu yaqinlashtirma askarlarni zimmiylarga deyaptilarku maqsad borib birortasi birortasiga ularni zarar bermasin ya'ni musulmonlar borib zimmilarga zarar berib qo'ymasin qarang kofirni qanaqangi rioyasini qilyaptilar chunki ularni zimmasi bor ya'ni zimmasi degani musulmonlar bilan kelishuvi bor bitta qayerdaka ekan shunaqangi bir shovvozi deb butun musulmonlarni nomi bulg'anib oshug uchun shunaqa bo'lib ketishligi kerakmi endi hamma yoq dushman paytda bularni ham boshimizga dushman qilib degan ularni hurmati bor va zimmasi bor ya'ni hurmati bor bizga ularni biz hurmat qilamiz degan kofirlar bo'lsa ham chunki ular zimmiy ya'ni musulmonlarga zimmasini topshirgan jizza berib yashaydi musulmonlar ularga va'da bergan himoya qilamiz sizlarni debsizlar an o'shalarga vafo qilishga ibtilo qilingansizlar imtihon sizlarga ogan ya'ni o'zingcha haligi faqat sizlar kuchayib ketganliklaringdan emas bu ollohni imtihoni bu qani bir kofirga olloh uni qo'l ostiga berib qo'ysa kofirni musulmonni qo'l ostiga u bechora kofir yashasa musulmonni qo'l ostida shuni musulmon rioyasini qiladimi yo'qmi imtihonbu deyapti olloh sizlarni o'shalar bilan imtihon qiladi ular ham sizlar bilan imtihonda deyaptilar sizlarga sabr qilishligi kerak ular ham hamma bir biri bilan imtihonda sen kofir bilan kofir sen bilan imtihonda shuning uchun ham haligi hadisda man qotala muahadan lam janna deganlar kim bir ahd berilgan odamni o'ldirsa jannatni hidini ham hidlamaydi agar shu o'ldirilgan odam kofir bo'lsa ham mana shu zimmiyni o'ldirib qo'ysa bitta odam zimmiyni jannat hidini ham hidlamaydi deganlar kofir bo'lsa hamu zimmiy nima uchun chunki siz islom nomiga dog' tushiryapsiz musulmonlarni obro'sini bir pul qilyapsiz hech kim bulara va'dabos ekan degan nom chiqarib qo'yasiz ertaga lakum bo'lishi kerakda shu yerda tushib lakum fanaviluhum hayron qolibdimodomiki ular sizlarga sabr qilyaptimi sizlar ularga yaxshilik beringlar degan ya'ni zimmiylar sabr qilib sizlarni hukminglarga bo'ysunib yashayaptimi qulog'ini qimirlatmasdan sizlar ham yaxshi muomala qilinglar ularga deyapti mana shuni tasdig'ida mana misrga boring misr xalqi os roziyallohu anhu zamonida fath qilingan paytda amr ibn os boshchiligida aksari ahli zimma bo'lgan misrliklar ahli zimma ya'ni nasoniy bo'lgan nasroniyligida qolgan musulmonlar ulardan jizya olib shu bilan keyin misrga teginishmagan shuning uchun ularni kanisasini ham buzmagan boshqasini ham buzmagan endi shuni ta'sirida deyapman mana yaxshi muomala ularga nisbatan vafodorlik misr xalqi musulmon bo'lib ketgan yoki mana quston ham xuddi shunday istanbul <laughs> aslida xristianlarni shundoq markazi bo'lgan usmoniylar fath qilgan paytda hammasi birdan musulmon bo'lib ketmagan ularni dinida qolgan jizyasini olgan yaxshi muomalasini qilib yuravergan musulmonlarni yurtiga ham ketgan nafaqat musulmonlarni yurti usmoniylik imperiyasini poytaxtiga aylanib ketgan markazi musulmonlarni ko'ryapsizmi mana shu islomni insofini adolatini ko'rsatishlik kerak faqat u kalla olib hammani qo'rqitib tashlab odamlarni qaltaratib tashlash degani emas u xullas sizlarga sabr qilyaptimi ularga yaxshi muomala qilinglar degan sizlar hech qachon sulh ahliga zulm qilib harb ahliga g'alaba qilaman deb o'ylamanglar nima degani bu yana ja, masalan hozir zimmiylar bo'lsa o'zingcha borib bechora xalqqa zimmiyga yopishma ularga zulm qilib ha desa kofir ana shu ham kofir ana ham kofir biz kofirlarni yengishimiz kerak deb hech qachon sen mana ahli sulh bo'lgan kofirga zulm qilib ahli harb bo'lgan kofirga g'alaba qil olmaysan deyapti qachon ahli sulh bo'lgan kofirga sen adolat qilasan shunda ahli harb bo'lgan kofirga qarshi olloh senga yordam beradi nusrat beradi ahli harf degani ya'ni urushib yotgan kofir ahli sulh bo'lsa kelishib turgan sen bilan kelishib turgan kofir mana bu ham bitta dalil ha kofir desa hamma kofir bir xil bo'ladi hammasi deb hammasi urushib ketavermaydi kofirni ahli sulhi bor ahli harfi bor agar dushman yerga kirib borsang sen o'zing bilan ular o'rtasida ko'zlarni tarqat ya'ni josuslarni quloqlarni tarqat deganlar istig'borot bu bir joyga kirib bordingmi dushmanni ichiga shundoq dushmanni kiyimidan kiyib olib shundoq dushmanni libosiga o'tib olib musulmonlar dushmanni ichiga kirib hamma yoqda ko'z quloq bo'lib yurishligi kerak bu narsaga islom ijozat beradi o'shanda unaqangi haligi siymolaringizni ham kofirga o'xishtirib olishlikni zarari yo'q ijozat beradi islom rasululloh alayhi vasallam rasulullohjzat berganlarku mana borib kelib bo'lsa rasulullohni yomon ko'rgandek qilib bo'lsa ham bir kofirni boshini uzib kelishga rasululloh ruxsat berganlar bunaqa paytda siz borib oli soqol qo'yib uzun ko'ylakni kiyib olib boshinizga do'ppi qilib ko'tarib olib ayg'oqchilik qilmaysizku xuddi o'sha kofirni o'zini qiyofasiga kirib olib bo'lsa ham ayg'oqchilik qilaverasiz soqolingizni ham olasiz kerak bo'lsa shunaqa paytda o'shalarni kiyimidaqa ky ham kiyib olasiz o'zizni shlyяpа ham kiyib olasiz kerak bo'lsa zarari yo'q bu ommani manfaati uchun xos mana bunaqangi ahkomlarga uzr beriladi shariatda ommani manfaati degani xoaan omma omma islom ommadan musulmonlar manfaatlanadikushu siz xabar olib chiqsangiz kofirni ichiga kirib o'sha yerda yurib ahvolni ko'rib to'g'rimi ommani manfaati ustun turadi xos odam manfaatidan sizni qo'ygan soqolingizdan kim manfaat ko'radi o'ziz manfaat ko'rasiz uzun ko'ylagingizdan kim manfaat ko'radi o'zi manfaat ko'rasiz to'g'rimi o'zizni manfaatingizdan ommani manfaati ustun islomda <imitens> <imitens> shuning <imitens> uchun ruxsat berilgan mana shunaqa narsalarga jang hiyla degani shu hech qachon mardonalik bilan chiqib turib urushib shunaqa qilib bu narsaga erishib bo'lmaydi ana shuni aytyaptilar sen o'zing bilan dushmanlar o'rtasida quloqlarni tarqat deganlar ayg'oqchilari o'yun degan josuzlar ya'ni musulmonlar foydasiga ishlaydigan josuslar bugun qanaqa tarqatyapti dushman kim do'stingiz kim dushmaniniz aniqlab bo'lmaydi aniqlab olish kerak shuni nima aniqlab b'lmaydi aniqlash kerak kuzatish kerak odamlarn kerak bo'lsa musulmonlar ham ulani ichiga ag'o qo'yishligi kerak hozir man aqillab yotibdi mana qarang sarolari mujohidlarni ichida deydi qanchasi menga deydi xabar yetkazib turibdi undaydi bundaydi deb nimaga tekshirmaydi shuni turish surishtirish kerak tekshirish kerak odam bilinadiku bir yurish turishidan nimadan odamlar ajrata olmaydi mana shu narsani ya'ni kim ayg'oqchiyu kim haqqoniy do'sti odamlar nimadan ajrata olmaydi odamlar shundan ajrata olmaydiki kim sizga kelib olib ahiya ahiy mashualloh subhanalloh deyversa do'stim deb o'ylaysiz odamlar balandparvoz bo'lib qolgan men borib masalan sizga haligi ozroq yomon gapirsam meni kerak bo'lsa ayg'oqchi deb o'ylaysiz qo'pollik qilsam sizga nisbatan bitta odam kelsada sizni qo'ltig'ingizga suv purkab ahiy ahiy mahlloh subhanalloh siz o'r sizdan zo'ri yo'q qilaversa do'stim deb o'ylaysiz odatda bilib oling ayg'oqchilar ana shunaqa bo'ladi sizni oldigizga kelib olib maalloh subhanallodan bo'shamaydi dabdabadan bo'shamaydi balandparvoz gaplar o'shanaqa odamga ishonib ketaveradi mana biz birodarimizeb heyjihod qilishkerak jihod qilish kerak devorsa keli olib oliga itta odam eykofirla o'ldirish kerak hamasi jonga teydilar isqirtla salom boar deversa ha ha zo'r ekan bu qarand deb odam ishonib ketavermaydi unga ha shunaqa deydida odatda ay'oqchi odam ya'ni musulmonlar ham nima qilgan kofirlarni oldiga borib ayg'oqchilik qilmoqch bo'lganda xuddi shunaqa qilgan mana muhammad ibn maslama kabil ashrofni o'ldirib kelmoqchi bo'lganda ey bu odam qarshi so'rab jonimizga tegdi bizni deb rasulullohni aytgan shunaqa deb puling bormi berib turib shu odamni og'zini yopaylik deb o'zini xuddiki rasulullohni dushmanidek qilib ko'rsatgan bu kofirlarni ayoqisa ham xuddi shunaqa qiladi kirib siichizga subhanalloh qilib o'zi odamda alloh taolo oyatda aytgandek mutavassimin degan bir toifa bor odam taqvo qilsa odamda o'zi tavassum paydo bo'ladi tavassum degani farosat mo'min odam olloh bergan farosat bilan qaraydi odamlarga qanchalik bitta odam sizni hech qachon bir shubhalantirmagan bo'lsin shuni bilib oling qarang agar odamda taqvo bo'lsa odamda agar iymon bo'lsa bitta qarashda bitta odamni masalan shubhaliligini biladi odam alloh taolo oyatda aytgan mana tavassum egalariga ibrat bor degan e, odamda taqvo bo'lsa shunaqangi farosat bo'ladi masalan umar roziyallohu anhu qarang mana qatl bo'lishlaridan avval u kishini haligi qul qatl qilishdan avval musulmonlarga aytib yurganlar ana shu uluchlarni madinadan yo'qotinglar deganlar bular bir kun bizga zarar keltiradi men ishonmayman shularga hech qachon deganlar ko'ryapsizmi uluchilar degani ajamlarni qullari mana bunaqangi forsdan rumdan odamlarni qul qilib olib kelishganda madinaga xizmatini qildir degan umar roziyallohu anhu musulmonlarga aytganlar bularga ishonmanglar hech qachon deganlar hech qachon vatanidan qul qilib olib kelingan odam o'ylama endi senga xotirjam bo'lib yashab yurgan bo'lsa ham bo'ldi endi menga ko'nikib ketish shekilli deb ishonib qolma unga deganlar farosatni ko'ryapsizmi ishonma hech qachon deganlar ana shunaqa qullardan bittasi ajamlardan olib kelingan qullardan bittasi pichoqlagan shunda aytganlar aytmaganmidim sizlarga degan ko'ryapsizmi farosat bo'ladi odamda baribir taqvo bo'lsa hech qanaqangi shubha tug'dirmagan taqdirda ham farosat bo'ladi odamda kimni kimligini bunday qarab biladi birdaniga ayg'oqchimi bu xolis odamni odam bila oladi uni iymon bilan farosat bilan odamda farosat bo'lsa ana shunaqa narsada ajratib oladi yuboradi dushmanni ishi hech qachon senga maxfiy qolib ketmasin deyaptilar ya'ni haligi laqmalik qilib dushman uyingga bosib kelguncha o'tiraverma mana abbosiylar xalifaligga yiqilganligini ham sababi shu oldidagi vaziri mo'g'ullarga sotilib ketgan uyigacha bosib kelguncha qarab o'tiravergan g'ofillikda bu dushman shunaqa bo'lib uyingacha bosib kelguncha qarab o'tirverma deyapti dushmandan g'ofil bo'lib shuning uchun mana ayg'oqchilar bo'ladi dushmanni ichida yuradigan oddiy xalqqa o'xshab xalqni ichiga kirib ketgan odamlar bo'ladi bo'ladisenga arobiylardan vo yoki o'sha yer ahlidan qayerga borsang o'shade forslik bo'lsa forsliklardan sen uni nasihatiga rostgo'yligiga xotirjam bo'ladigan odamlaring bo'lsin ya'ni masalan mintaqani uni pastbalandini suvi qayerda quruqligi qayerda tog'i qayerda toshi qayerda hamma yaxshi o'sha na, narsalarni biladigan bir sen ishonadigan odamlarni top deganlarn o'sha yerda de, senga aytib tursin qayerda nima bor sen o'sha nasihatiga ishonadigan rostgo'yligiga ishonadigan bir odamlarni arablardan ham ajamlardan ham o'zingga tanla deganlar mana yolg'onchi odamni senga xabari hech qachon foyda bermaydi agar ba'zi narsalarda rost aytayotgan bo'lsang ham ya'ni sen bitta odamdan bir ikki marta yolg'on gapirganini uchratib qoldingmi senga nisbatan bo'ldi endi unga ishonma yo ha baribir rost aytishi mumkinki endi hamma vaqt yolg'on gapiravermaydiku dema chunki qanday ajratasan rasulla yolg'oni bitta odamdan yolg'on gap yolg'on xabar berganini uchratdingmi bo'ldi endi unga ishonma deyapti chunki sen ajrat olmaysan endi uni rosti bilan yolg'onini xuddi shu gapni hozirgi kunda masalan mana nimalarga nisbatan ishlatasizda aytasiz mana bidatchilar ahli botil o'shalarga nisbatan ham bir odam keladida ha endi bundan ham eshitaveramiz deydi bundan ham eshitaveramiz deydi ho'p eshitavering lekin ajrata olasizmi rosti bilan yolg'onini qalbingizga shubha tushib qolib fitnalanib ketmaysizmi sizda ozroq bir ilm bormi rost bilan yolg'onni ajratib olishga shunday eshitingda aks holda u fitnalanib ketasiz rost bilan yolg'onni ajrat olmay yolg'onchi odam senga qarshi u quloqdir ayg'oqchidir seni foydangga ayg'oqchi emas ya'ni sen haligi bir ikkita odamdan mana bir ikki marta yolg'on gapirganini uchratib qolsang bilginki u senga qarshi ishlayapti u seni foydangga ishlamayapti mana istiqborotda odatda ikki tomonlama ishlaydiku o'rtadagi odamlar to'g'rimi masalan ham musulmonlar tomonga ham kofirlar tomonga ishlaydi istigbor hamma nimada sistemalarda shunaqa kofirlarda ham musulmonlarda ham xuddi shunaqa lekin siz qayerdan ajrata olasiz o'zi ko'proq kimga xizmat qiladi bu odam tushunyapsizmi istig'borotni ikki tomon ham biladi bitta odam ikki tomonga ham ayg'oqchilik qilayotganligini lekin qo'yib qo'yadi biladi u menga ham ayg'oqchilik qilyapti dushmanga ham ayg'oqchilik qilyapti biladi uni ho'p lekin qaysi tomonga o'zi u moyilroq biz tomongami dushman tomongami ana shuni inson qayerdan biladi agar sizga bir ikki marta yolg'on gapirib qo'ygan bo'lsa bilingki u sizga ishlamayapti dushmanga ishlayapti u ana shundan bilib olasiz bir ikki marta aytgan gapi noto'g'ri chiqsa ha demak u sizga ishlamayapti dushmanga ishlayapti ana shuni aytyaptilar bunaqangi g'osh ya'ni firibgar odam ikki tomonga ham o'ynab yurgan odam seni hech qachon foydangga ishlamaydi u senga qarshi ayg'oqchilik qilayotgan bo'ladi to'g'ri ba'zi ma'lumotlarni sizga dushmandan olib kelib beradi dushman o'zi rozi bo'lgan ma'lumotlarni siz o'ylaysizki bu menga xabar tashib turibdi deb o'ylaysiz u o'zi shundoq a ma'lum xabarlar tashib turgan bo'ladi yoki bo'lmasam dushman o'zi sizni chalg'itish uchun bergan xabarlarni tashib turgan bo'ladi bugungi kunda aytyapmizku ba'zi musulmonlar mana shunaqa narsaga aldanadi o'zicha o'ylaydiki bir mana xavfsizlik xizmatidagilar uni ushlab olsa kel bizga xizmat qil desa o'ylaydiki ikki tomonga ham xizmat qilamanda deb o'ylaydi rozi bo'ladi bo'pti deydi sizlarga xizmat qilaman deydi keyinchi jihatda musulmonlarga aytadi mana odam deydi meni o'ziga xizmatga chaqiryapti bilib qo'yinglar deydi ikki tomonga ham xizmat qiladi musulmonlar haqida kofirlarga gap tashib boradi kofirlar haqida musulmonlarga gap tashib boradi lekin aytyapmizki ana shunaqa paytda inson bu yerda u narsaga o'qimagan ana sizni tepangda turganlar ular o'qigan hech qachon sen ularni xizmat qildir olmaysan ular seni xizmat qildirib qo'yadi agar ular ozgina bilib qolsa sen musulmonlar tarafga moyil bo'lib ishlayotganligingni o'sha yerda o' seni jo'natmay qilioradi va biladi ham chunki uni ayg'oqchisi bitta sen emas u seni ayg'oqchi qilgan bo'lsa seni orqangdan ham ayg'oqchi qo'yadi hech qachon o'zingcha o'ylama men boplab yuribman uni deb seni boplab yurgan bo'ladi hech qachon senga ishonib seni ayg'oqchi qilmaydi u aksincha seni sinash uchun ayg'oqchi qiladi qani deydi de bu aqidasi qanaqa buni bilaylikchi deydi de. rosta bizga ishlaydimi yo'qmi deb seni ayg'oqchi qiladida seni orqangdan ayg'oqchi qo'yadi haqiqiysina <laughs> yani sen o'zingcha uni aldab yuribman deb o'ylaysan o'zing aldab yurgan bo'lasan qachon shuni shundoq bilgan şun zahoti shundoq olib kelib seni ozingni qamab oladi jonamay qilib natijada na bir diningda foyda topasan na bir oxiratingda foyda topasan ertaga iymoningdan ayrilib qolib kerak bo'lsa qamalib ketganing qoladi shuning uchun ham hech qachon unaqa narsa ish bermaydi uni bir maxsus odamlar qilmasa sen borib u yerda qo'lga tushib turgan odam u ishni qilolmaysan maxsus odamlar degani masalan o'sha kofirlarni o'zini ichida yurgan ularni ishonchiga kirib yurgan odam bir musulmon bo'lib qolib o'shanaqangi haligi zobitlarni biri masalan bu ishni qilmasa deyapmiz hech qachon tashqaridan bir odam kirib olib u ishni qilolmaydi xomtama bo'lmang yo iymoningizdan ayrilasiz yo dunyongizdan ayrilasiz boshqa yo'l yo'q deyaptilar mana sen <imitation> dushman <imitation> yeriga yaqinlashganingda toloilarni ko'paytirgin toloi degani katta armiya bir joyga borib hujum qilishdan avval birinchi boshlang'ich hujumni boshlab beradigan bir bo'linmalar ya'ni pistirma tarzidagi bo'linmalar bo'ladi bu masalan siz dushmanga qarshi urush qilyapsiz o'sha dushmanni oldida endi bir kichkinagina <laughs> en dushmanni oldiga askar bo'linma jo'natasiz dushman iya keldi keldi qilib chiqadiku hammasi urushib yotadi keldi keldi kofirar dushman keldi deb urishib yotadi kofirlar ana shu paytda keyin sahiy hujumni orqadan boshlaysiz pistirmaga qo'yib ularni deyiladi ya'ni lashkarni boshida pistirma tarzida boradigan lashkar bo'linmasi keyin yana bir buni foydasi dushmanni qudratini shunda siz bilib olasiz bir bo'linmani jo'natganingizdan keyin dushman chiqadiku gurullab keldi keldi qilib shunda uzoqdan turib qaraysizda ha bular masalan ming kishi ekan deb sekin kallangiz qo'yib tadbir qilib olasiz sen bu buyog'idan bor orqasidan sen oldidan kel orqadan kel deb dushmanni o'rab olasiz <tüksiyon> o'sha tola deyinadi ya'ni birinchi boradigan bo'linmalar tabiiyki ular qurbonlikka tayyor bo'ladigan odamlar bo'lishi kerak to bo'linmasiga kirganlar chunki ular qurbon bo'lib ketishligi o'zi odatda g'olib ham shunday dushmanga ular borib xo'rak vazifasini bajarib beradida bunday aldash uchun ya'ni odatda qurbon bo'ladi ular tolai bo'linmasi shunga tayyor odamlar kiradi u bo'linmaga ing'imosiylar masalan hozirgi zamonda aytganda endi dushman ichiga sho'ng'i kirib ketadi ing'imosiyga o'xshamaydiyu t xullas bu, ya'ni askarni bo'linmani boshidagi toifa ya'ni dushmanni sirini bilib olish uchun ishlatiladi xullas bu masalan yuzta ikki yuzta odamni qo'yib yuborasiz dusmanni sirini bilib olish uchun ya'ni dushman gurullab chiqqanda ko'rasiz quroli qanaqa uni askari qanaqa uni qanaqa tomondan hujum qilyapti ular birdamligi qayerda siz uni xullas o'rganib olasiz yuzta odamni bunday qo'yib yuboib ularni oldiga ta'bir bo'lsa mana bu tabiat qonunida bor bu narsa kaniy qonunlarda ba'zi hayvonlar bor dumini chiqarib o'tiradida bu chiroyli narsaga o'xshaydi dumi uni haligi o'ljasini o'ziga chaqiradi u hayvon keladi uni ovlayman deb bir narsa ekan o'tmikan bir narsa ekan yeyman deb keladi uni qushmi bir parranda daranda shu dumini o'ynatib o'tirgan joyida shundoq kallasini chiqaradida keyin yevb oladi haligini ya'ni u ho'rak deb kelgan joyida o'zi ho'rakka aylanadi bu tolae vazifasi ham xuddi shunaqa ya'ni dushmanga ho'rak tashlaysiz siz dushmanni xo'rak qilish uchun ana shuni aytyaptilar umar roziyalohu anhu ko'proq ana shu tolalarni jo'nat deganlar ya'ni gurullab borib hamma kuchni bittada tashlalmaydi jo'nat ya'ni shu askar bosh bo'linmalarni jo'nat dushman yerga yaqinlashganingdan tola bo'linmalarini jo'nat va sariyalar jo'nat sariya ham xuddi shunday yani kichkina kichkina bo'linmalar chunki yani, dushmanga bitta hamla qilib hammamiz mag'lub bo'lib qochganimizdan ko'ra bir yuzta ikki yuzta odam hamla qilib ko'rsin qochsa ham o'shalar qochadi bizga qarab qochadi o'sha zarar bo'lmaydi shu yaxshiroq a'ni amdadahum sariyalar ular dushmanni madadini qirqsin bor va ularni qulayliklarini oziq ovqatini qirqsin ya'ni masalan dushmanga ketayotgan oziq ovqat boshqa narsalar bo'ladiku yo'llarda boshqa joyda tollar sariyalar ya'ni o'sha bo'linma bo'linma askarlar yo'l yo'lakay yurib yurib o'shalarni madadini qirqib qirqib ketsin yoki yani, qayerda uchratib qolsa bir to'p askarni ular ham o'ldirib o'ldirib endi xullas qisman qisman kamaytirib ketadi yani katta armiya bir biriga yo'liqqunga qadar kichkina kichkina bo'linmalar bir birini qip qirib ketsin deyaptilarda ya'ni kamaytirib iloji boricha endi masalan qishloq shaharlardan chiqib kofirni ham armiyasiga qo'shilishga ketayotgan bir bo'linmalar bo'ladiku ana shularni oldini olib qol deyaptilarda kofirga borib qo'shilishligidan buni qanday qilinadi sariya bilan ya'ni siz ham bunga bir ikki yuzt uch yuzta odamni jo'natib yuborasiz shaqa qilib borib ularni o'ldirib o'ldirib kelishadi pistirmaga qo'yib ya'ni vatoloiylar ularni avratini kuzatib yursin ya'ni ularni haligi nozik joylarini degani bo'sh joylarini zaif joylarini poylab yursin ya'ni ayg'oqchi askarlar masalan ulovlari bo'lsa ulovlarini borib yoqib ketadi o'ldirib ketadi ulovlarini qurol yaroqlari bo'lsa borib qurol yaroqlarini talofat yetkazib ketadi xullas zarar berib yuradi buzg'uchilik qilib ular musulmonlar ya'ni kofirlarga armiyasiga adadigami ulovigami quroligami zarar <im> beribai hozirgi zamonda bo'lsa masalan borib bazasida ularda shunaqangi qurol yarog'i bor boshqa narsa bor yoqib ketadi borib oziq ovqatlari bo'lsa yoqib ketadi oziq ovqatlarini shundaqa qilib dushmanga zarar berib yuradi xullas to bilan sariyani vazifasi shu mana haligi abu busayr abu jandal qissasida rasululloh edikku alayhi vasallam kofirlar bilan sulf tuzgandan keyin o'zlari dengiz bo'yiga o'tirib olib abu jandal abu busayr roziyallohu anhular o'tgan qaytgan kofirlarni karvonlarni urib talon qilib zarar berib o'tirgan ana shu sariyani vazifasi ya'ni keyin buni yana bir foydasi katta armiya bir biriga yo'liqishdan avval bunaqa kichkina kichkina zararlar berib dushmanni qo'rqitib turganda katta armiya yo'liqqanga qadar dushmanni siz yuragiga g'ulug'la solib qo'yasiz ertaga katta jang boshlanganda ular o'zi qo'rqib jang qiladi keyin chunki ular kichkina kichkina musulmon toifalari hamma yoqda borib boribhaligi zarar berib kelgan ularga mana shuni o'ylaydida u baribir yuragi g'ulg'ula tushadi vahma solishda bu xullas dushmanni ya'ni o'sha tolailarga sariyalarga kuchli odamlar fikrlik ashoblaringni tanlagin degan ya'ni u ishni qiladigan odamlar aqlli shijoatli odamlar bo'lishi kerakda chunki jonini tikadi dedikku u qochib ketib musulmonlar shammunda qilmasligi kerak ular fikr bilan reja bilan ish qiladigan odamlar bo'lishi kerak o'zi qopqonga tushib qolmasligi kerak kofirni qopqonga tushiraman deb mana shuning uchun aytyaptilarki ahli bas ya'ni shijoatlik odamlar tanlaunga deyapti va ahli roy fikrlik odamlar aqllik odamlar tanla chunki qo'ra bermaydida aksincha u borib havdirab dovdirab o'zini o'zi qamoqqa tushirib qo'yadi qamalga ya'ni shuning uchun ham ham fikrli bo'lsin ham aqlli bo'lsin ya'ni ham kuchli bo'lsin deyaptilar endi qayerdan topildadi unaqa odam deysiz ana yani shuni topish uchun birinchi o'rinda mana unda da'vat xizmat qiladi unda da'vat xizmat da qiladi ya'ni odam mana da'vatchilar da'vat qilganda xalqni ichidan shunaqa odamlar o'zi ajralib ajralib chiqaveradi buni mana o'sha keyin da'vat bilan ularda ilm bilan tarbiyalanadi ham eng savobiqini tanla ularga ya'ni eng chopar otlarni tanla chunki ular qochish kerak bo'lib qoladi masalan tez hujum qilish kerak bo'ladi unaqangi bir jonsiz otlar bo'lsa yaramaydi bu narsaga xullas ulovni ham ya'ni qurol yaroqni ham eng yaxshisini ber ularga deyaptilar xos bo'linmada xullas bu ya'ni har qanday armiyada mana qarasangiz hozir haligi xos xizmatlar bo'ladiyu ya'ni shunaqangi podshohlarni qo'riqlaydigan armiyada shunaqa xos bo'linmalar bo'ladi o'shanaqa bo'linma bo'ladida bularn chunki ana shunda dushmanga yo'liqsalar ularga birinchi yo'liqqan quvvat bo'ladi deyapti de. ya'ni dushmanni haligi yuragini olib qo'yadida bularni deydi bir guruh kelib hamma yoqni payhon qilib ketdi deb eng kuchlisini ko'rgandan keyin yuragi ug'ua tushadi eng o'lamzo odamlarni jo'natsangiz ko'rdik ahvolini bularni armiyasini deb ularga himmat kiradi kofirlarga jang o'zi o'sha psixologiya jangida shuning uchun mana bu narsani bizga ibodat tarzida o'rgatilingan mana makkaga borsak umr qilsak haj qilsak tavufda yuguramiz nima yuguramiz chunki rasululloh sallollohu alayhi vasallam sahobalar bilan tavuf qilganda yugurganlar nega yugurganlar kofirlar qarab turgan bo'lgan bu ulamsalar hozir ko'raylik qanaqa qilib tavuf qiladi deb yasribni de, kasalligi madorini quritgan ulamsalar qani qanaqa tavuf qiladi bular deb kuzatib turgan bo'lgan kofirga ana shunaqangi bir himmat kirmasligi uchun musulmonlarga qarshi ya'ni sulloh alahi allom musulmonlar ana shunday yugurib tovib qo'yinglar deganlar yugurib tovib qilishgan kofirlarni hafsilasi fir bo'lgan a bular ohudek yugurib yuribdiku degan xullas aytmoqchi bo'lganim mana shu psixologik jang hech qachon odam dushmanni oldida o'zini bir ulamsa qilib ko'rsatmaslik kerak o'zi ulamsa bo'lsa ham hech qachon yig'lamang shuning uchun hech qachon kofirni oldida yig'lagiz qalbingiz yorilib ketgandek bo'lsa ham yig'lamang kulib turing qamoqda paytda odam yig'i sig'i qilib nima kerak o'sha narsa uni ustiga aytyapmiz ana shunaqa paytda endi u undan battar qilib videoga o tarqatib yotadi yig'lab yotdi qaranglar deydi alloh yordam bersin duo qilinglar deydi dushmanni xursand qiladi bu narsa o'l battar bo'ld deydi yig'lab o'tiraveradi shunaqa endi deydi katta gapirib yotgandin yig'lab o'tiraver endi deydi buni tushunishi kerak odam musulmonlarga hech qachon uni haligi kofir ustidan kulishligiga imkoniyat yaratib bermang uni yig'lab haligi xafa bo'lib o'tirganini olib siqilib o'tiribdi ekan deb hamma yoqda tarqatib jang psixologik jang ya'ni islom bilan kufr o'rtasidagi jang hamma janglar ham xuddi shunaqa aslida sariyalarda ham ya'ni haligi bo'linma bo'linma askar bo'linmalarini ham kofirlarga jo'natiladigan ahli jihod ahli sabrdan tanla ya'ni kurashga sabrliklaridan tanla

islomda qachon bir orqaga ketish bo'lgan bo'lsa ana shundan ya'ni odamlar o'zini tanish bilishini ko'taradi qobiliyatlik bo'lsa ham tanish emas odamni o'ziga yaqinlashtirmaydi ana shundan qachon orqaga ketish bo'lgan bo'lsa orqaga ketgan ilm sohasida deysizmi mana hozir <laughs> shunday odamlar <laughs> borki <laughs> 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 ummatdan masalan unga haligi ummatgahali o'qitish uchun ummatni tarbiyalash uchun ilmli odamlar <laughs> boshqa yetishib chiqishligi uchun uni qo'liga bir olloh imkoniyat berib qo'ysa moddiy jihatdanmi bir yoki mana xavfsizligi jihatdanmi siyosiy jihatdan imkoniyat berib qo'ysa shuncha o'qishga yaroqli yaroq'li odamlar turgan joyda hali qarasangiz hamma o'zini qarindoshini olib kelib jiyanini olib kelib qarasangiz tiqib qo'yadi bir joyga masalan mas'ul qilib yoki bo'lmasam o'sha yerda o'quvchi qilib o ech narsa kala na o'qishi bilad a o'qishni o'qitishni biladi u qa o'zini o'g'lini olib kelib qo'yib qo'yadi o'sha yerga qarindoshini olib kelib qo'yib qo'yadi ana shu havo bilan bir mansabga odam qo'yish degani shunaqa bo'lsa hech qachon islom rivojlanmaydi o'tgan darsda ham biz aytdikku ha palonchani bolasi palonchani bolasi qilib shayxni bolasi bo'lsa shayx bo'laversa shayxni qarindoshi bo'lsa shayx bo'laversa hech qachon u bilan islom rivojlanmaydi sen hech qachon bir havo bilan odamlarni ana shunaqa qilib tanlama deyaptilar yaraydigan odamni tanla agar sen bir joyda kofirlar g'olib bo'lishligidan qo'rqib turgan bo'lsang hech qachon u yerga ham sariya ham jo'natmagin musulmonlar haligi juvrnamay qilib yubormaysan toliya jo'natish kerak ekan sariya jo'natish kerak ekan ko'zing yetsa musulmonlar o'sha yerda borib bir ish qilib kelishligiga ana shunda jo'nat deyapti tavakkul tavakkul deb qurbonlikka jo'natibi odamlarni ya'ni yoki bir zoyi bo'lishdan qo'rqsang jo'natma deyapti ha shahid bo'ladi deop shahid bo'ladi keyinchi hamma shahid bo'lishi kerakmi kim borib kofirlarni keyin o'ldiradi kim borib keyin islomni yer yuzida qoim qiladi zoyi bo'lish zoyi bo'lish deb nomlayaptilar qarang shahid bo'lishni umar roziyallohu anhu zoyi bo'lish deb nomlayapti bu oxiratda zoyi bo'lish emas dunyoda zoyi bo'lish sen zoyi bo'linadigan o'rindan qo'rqsang jo'natma deyapti sariya ham yoki unaqangi toliya ham yoki nikoyadan qo'rqsang nikoya degani haligi hammasi tormor bo'lib yarim yurib yarimta bo'lib majruh bo'lib qaytib kelishligidan qo'rqsang deyapti qachon dushmanni ko'rsang o'zingni chetda yurganlarni o'zingga jamla toliya sariyalar borku haligi hammani hari yoqqa jo'natib yubordilarku endi haligi katta askar armiya kelayotgan bo'lsa oldingdan kofirlar deyaptilar mana asosiy bo'linmasi kofirlar endi sen hammani yig' atrofingga tarqoq bo'lib yurmasin yani. Quvetake, hamma hiyla quvvatingni atrofingga jamla chunki endi katta urush shunda boshlanadida qarang so'ngra sen ularga urushni boshlama ya'ni dushman keldi degandan borib urushib ketavermaydi u bilan modomiki seni urush majbur qilmasa ya'ni o'zi kelmasa oldinga dushman o'zi kelib senga hujumni boshlamasa sen borib boshlama deyapti nega to dushmanni sen avratini ko'rguncha kutb qayerda bir nozik joyi bor masalan uzoqdan kuzatilinadi u yoqda mana musulmonlar askar to'dalab o'tiradi askar qilib bu yoqda qarshida kofirlar mana hozir qodisiya jangiga kirib kelyapmiz biz qodisiya jangi o'sha daryoni oldida bo'lgan o'zi mana daryoni oldida daryoni g'arbiy tomonida saudiya tomonida ya'ni musulmonlar daryoni narigi tomonida sharqiy tomonida kofirlar ana yani shunda endi ikkita ik, bo'linma musulmon kofir askarlari ikkalasi ikki yoqda turib ular askarlarnigi haligi moaskar qiladi keyin ikkalasi o'rganadi bir birini to'gri jangni boshlavermaydi qani qayerda zaif joyi bor askarlarni o'ng tomon chap tomon degan narsalarga bo'linadi ana shuni aytyapti umar roziyallohu anhu borgandan hashakal urushni boshlavermaydi toki urush seni majbur qilmaguncha dushmanning kamchilik joyini ko'r deyapti nozik joyini va uni o'sha askarlarini nozik joyini ko'r uchun endi qanday bilinadi desa oyog'i jo'natilnadi dushmanni ichiga hozir qissalarda keladi mana shu yerda bu kishi yo'qmi haligi to'layhatul asadiy degan odam bor ediyu bakr roziyallohu anhui zamonlarida payg'ambarlidqilib chiqqan keyin askarlar tormoq bo'lib qochib ketuvdi keyin tavba qilgan islomga kirgan o'shanda biz aytgandik haqqoniy musulmon bo'lib tavbasi rostakamiga tavba bo'lgandan keyin umar roziyallohu anhuni oldiga kelib tavbasini e'lon qilgan umar roziyallohu anhu keyin ana shu muaskarni ichida ya'ni saadt roziyallohu anhui askarlarini ichida o'sha to'layhani ham jo'natgan bo'lgan to'layhani to'layha borib uch to'rt kishilar bilan sekin dushmanni atrofini kuzatib xabarlarni olgan o'g'irlaganda ikkita sherigiga aytgan sizlar boringlar shu yog'ini saatga aytinglar men yaxshiroq xabar bilmasam bo'lmaydi qoniqmayapman bunga degan haqqoniy musulmon bo'lib ketganligidan mana bu sekin dushmanni ichiga dushmanga o'xshab kirgan o'shalarni kiyim kechagini kiyib endi yuz yigirma ming askari bor kim kimni taniydi yuz yigirma ming askar ana shu yuz yigirma mingta askarni ichiga kirib yarim kechasi sekin chodirlarni kuzatib chiqqan qani qanaqa bular yashash qurol yarog'i qanaqa ot ulovi qanaqa xabar kerak kerakkuyan shunda qarasa bir boshqacha bir nimani ko'rib qolgan chodir oppoq nimadan tikilgan uni oldida qarasa juda judayam chiroyli bir baquvvat ot turgan bo'lgan o'ylaganki shu kattasini oti kattasini chodir bo'lsa kerak shu boshqacha degan sekin borib haligi otni yechganda otni olib qochgan bu xabarni o'rganib bo'lgandan keyinda ya'ni to'liq xabarni o'rganib bo'lgandan keyin haligini qochayotganini ko'rib qolgan askarlar quvlashgan orqasidan ot juda yaxshi ot bo'lgan hech qaysi yetolmaydigan ot yugurib ot bilan qochgan qo'yib qo'yib oxiri uch to'rttasi borib yarim sahroni yarmiga olib borgandan keyin urushgan ular bilan ko'ryapsizmi qanaqangi siyosatni beradigan odam bo'lgan haligi dushmanni ichida urush bo'lmaydiku yuz yigirma mingta askarni ichida ular bilan shuning uchun nima qilgan sahroni o'rtasiga qaratib ularni olib qochgan borib sahroni yarmida ular bilan urushib ikkita uchtasini o'ldirib qochib ketayotgan paytda yana g'animat qilib ularni orqasidan tushgan yana ikkita uchtasi u kishi siyosat qilgan aylanib qochganda haligi dushmanni orqasidan tushib olgan ko'ryapszmi bir vatlar payg'ambarlik iddo qilib mu'rtat bo'lib yurgan odam islomga qanqa xizmat qilyapti ya'ni dushman uni quvib ketayotgan joyda sahro o'rtasida yarim kechasi qorong'idan foydalanib otini aylantirib dushman tarafga qarab qochgan dushman o'ylaganki u musulmonlar tarafga qarab qochyapti deb bir payt dushman qarasa kofirlar uni orqasidan quvllab kelyapti tulaya borib ikkalasini ham o'ldirgan yana yana qochib kelayotgan paytida yana bittasi kelgan orqasidan unga ham xuddi shu siyosatni qilgan orqasidan qochib borib uni oldiga tushirgan shunga aytganki sheriklaringga o'xshab o'lishni istamasang oldimga tush degan bilganki sheriklari o'lgan asir tushishdan boshqa chora yo'q ho'p meni o'ldirma nima desang qilaman degan shundoq oldiga tushirib tirik askarni qarang mana forsni ichidan olib chiqib kelyapti to'layhad bu narsaga saat buyurmagan aslida lekin endi o'sha şey, islomda avval qilgan bir u kishi haligi noma'qulchiliklarini yuvish uchun shunday qilgan o'zlaridan shunday qilganlar ya'ni dushmanni tirik askarini ma'lumot olish uchun saatni oldiga olib kelgan qo'l oyog'ini bog'lab saatni oldiga olib kelgandan keyin saat juda xursand bo'lganlar hamma ma'lumotni olgan dushman qancha yuz yigirma mingta degan qurollar qanaqa o'ttiz uchtaga yaqin fil bo'lgan haligi o'nta fil bo'lgan paytda nimalar qilib ubordi bj ko'rdiku o'nta fil borligida nimalar qilib uborishdi o'ttiz uchtaga yaqin fil bo'lgan ana yani shu o'ttiz uchtaga yaqin fil bor paloncha ot bor paloncha ulov bor deb hamma narsani oqismay toqizmay aytib bergan mana bu judayam katta foyda bo'lgan musulmonlarga bilish kerakku qanaqaligini ularni ya'ni qurol yarog' boshqasini xullas ana shunaqa narsa bilan bilingan demoqchiman ya'ni dushmanni avratini ko'r deyaptilar umar roziyallohu anhu ana shunga ishora qilganlar ya'ni ayg'oqchilar jo'natib ichiga bilib olish kerak uni o'sha jangchilarini avratini ko'r deganlar ya'ni kamko'sini yani, o'rgan yerni o'rgan deganlar qanaqa yer haligi yerni bilishlik muhimda urushishlik uchun mana bunda musulmonlar juda zo'r imkoniyatni qo'llashgan qodisiya mintaqasiga borib o'tirib olganlar dushmanga aytgan urushmoqchi bo'lsang kel shu yerga degan bo'lmasam biz atrofdagi qishloq shaharlarga hujum qilib hammangni g'animat qilaveramiz degan rostdan shunaqa qilgan sad roziyallohu anhu borib o'sha yerda tushgandan keyin qodisiya mintaqasida to'rt oyga yaqin kutganlar to'rt oy fors kelmagan kelsang kel fors o'ylaganki musulmonlar daryodan bu yoqqa o'tadida bizni mintaqamizga o'tgandan keyin shundoq qurshab olib qopqonga tushiramiz deb o'ylashgan xuddiki haligi vqjisrdagiga o'xshab qopqonga tushib qolgadiyu musulmonlar ana shu narsani kutgan lekin musulmonlar bu yerda haligi aytdikku bir qopqonga ikki marta tushmaydi shuni bilgandan keyin musulmonlar saat raanhu aytganlarki ma umarni bilan shoshilma dediyu urushga shoshilma to'rt oy bo'lsa ham kutgan atrofda qishloq shaharlarni g'animat qilib o'sha yerdan yeb ichib yuraverishgan musulmonlar albatta haligi sulh jizya bo'lmaganlarni oxiri keyin xalq shikoyat qilgan fors imperatorlariga bizga qaramasanglar himoya qilmasanglar taslim bo'lib bularga o'tib ketamiz biz bular tomonga degan shundoq yerlarni topshirib yuboramiz degan keyin dushman majbur bo'lgan urushishlikka endi o'shanda musulmonlar tanlagan joyi ham juda muhim bo'lgan demoqchiman ya'ni daryoni g'arbiy tomonida musulmonlar chunki orqa sahro musulmonlar qochib qolishi mumkin agar bir korxol bo'lsa yeng olmasa dushmanni sahroga qarab qochsa sahroga qarab u quvmaydi uni hech kim kofirlar ya'ni uni ki, ustiga keyin musulmonlar o'zini yurtiga qarab qochadi ammo agar narigi tomonga o'tib olsa musulmonlar yomon bo'ladi chunki qopqonga tushadi orqada daryo bor oldinda dushman qochishga joy bo'lmaydi yo qirilib ketishi kerak yo o'lguncha urish kerak bo'ladi bu qiyin bo'ladi dushman bo'lsa ana shunaqa o'zini yurtiga o'zi qopqonga tushgan chunki ular daryoni oldiga kelgan paytda musulmonlar tomonga o'tishligini majburlagan ular musulmonlar ularni sizlar kerak bo'lsa o'tinglar bu yoqqa degan haqiqatdan o'tishgan ular dushman bu tomonga endi mana yer tomondan musulmonlar katta imkoniyatni egallagan chunki dushmanni orqasida daryo oldida musulmonlar yo urish kerak yo cho'kish kerak qochish kerak ya'ni bu narsa <laughs> dushmanga ya'ni juda judayam katta zarba bo'lgan xullas jang uchun yerni tanlashni bilishlik kerak jang uchun yerni tanlashni bilishlik kerak bu juda judayam muhim narsa masalan nima uchun afg'on jihotida hech afg'onlar hech qaysi kuchdan mag'lub bo'lmay kelyapti shu paytgacha chunki yer ularniki tog' toshni biladi past balandlik qayerda g'or qayerda mana yani shunga qarab hujum qiladi kofirda qanaqa qurol yaroq bo'lsa ham tog'i toshni baribir to'liq o'rganib bo'lmaydi ana shu uchun yengilyapti afg'onda ya'ni mintaqani o'rganishni xullas ahamiyati bor umar roziyallohu anhu sadga shuni aytyaptilar sen yerni o'rgan qanaqa yerda turibsan sen shuni yaxshilab o'rgan deganlar yerni ahlidek sen yerni tani ya'ni o'zingni uyingdek o'rganib ol bir joyda urishish uchun o'sha mintaqani shunda sen dushmaningga qilayotgan ishing dushmaning senga qilayotgan ishni qilasan ya'ni dushmaning seni tushirmoqchi bo'lgan qopqonga sen uni tushirasan demoqchilar keyin qo'riqchilaringni tarqat hamma joyga ya'ni dushman kirib bosib kelmasin ichingacha hamma yoqda qo'riqchilar tursin askaringda va bosib kelinishligidan ogoh bo'l ma to'lay haligi boshlig'ini chodirigacha yetib borganga o'xshab yetib kelmasinda seni oldinga ham dushman deyapti ehtiyot bo'l hamma yoqda askarlarni tarqat qanday asir olib kelinsa senga Yuoguza, koo, bira, kliş, uldan, yani sen bilan uni o'rtasida ahd va'dalashuv yo'q bo'lsa albatta bcho o'tgan darsda ham aytdikku dushmanga zarba berib mustahkam o'rndasholmaguncha musulmonlarni asirda ushlab turish mumkin emas chunki yechilib ketsa boshizga balo bo'ladi ushlaganini ushlaganlik o'ldirish kerak asir oldi berdi qilish pul olish undan fidya olish degan gaplar mumkin emas ana shuni aytyaptilar sen o'zingcha asirlarni ushlab o'tiraman pulini olaman deb o'tirma ushladingmi o'ldir bu maslahatni umar roziyalahu anhu badrida ham bergandilarku to'g'ri chiqqandi u kishini oya maslahati oyat shunga tushdi a endi buyerda ham xuddi shunaqa maslahat beryaptilar asirni ushladingmi bo'ynini chop deyapti mana bu bilan sen ollohni dushmanini o'zingni dushmaningni qo'rqitasan dushmanni ham yuragi gulug'lar tushadi bu birinchidan ikkinchidan zaiflashadi ushlagan ushlaganlir o'ldiraversa bu siyosatni juda ko'p gapirdikku biz agar shunday qilmasangiz ular sizni boshingizga yetadi ma misrda aytdik jamoati prezidentlikka o'tirgan paytda o'sha yerdagi eski hukumatdan qolganlarni yo'qotmadi ular boshi ketdikey dushman agar shunaqa siz uni yo'qotmas ekansiz u sizni yo'qotadi olloh seni ishlaringga volidir sen bilan bo'lgan kishilarga ham ya'ni ollohga topshirdim sizlarni demoqchilar va dushmanlaringga qarshi nusratni ham valiysi ollohdir sohibi ya'ni ollohu mustaan olloh o'zi yordam so'ralmaydigan zotdir deb ma nasihatlarni yakunlaganlar bundan boshqa yana ko'p nasihatlari bor lekin shuni o'zi ham yetarli bu yerda faqat shunisini keltiribdilar shu yani, ibrat olinsa ham katta bir dars har bir gaplarini o'tirib uzun uzun sharhlansa bo'ladi qisqa qisqa -kı iboralarda ya'ni tushuntirib ketdik shundan keyin mana askarlar yo'lga chiqib osha mintaqaga borib endi jang boshlanadi va elchilar bordi keldi qilishligi qodisiya jangidan avval rustam bilan uni o'sha forsni imperatori bilan elchilar xabar almashinuvlari boshlanadi inshaalloh buni keyingi darslarda shu joydan davom ettiramiz allohu alam